Pakistanlik bir alimlerden birileri Madine-i Munavvara'ya borgenleri de taşkarıya çıkıp bilasizlar Madinada ham Makka'da ham kabutarlar ko'p tashqarida ko'pchilik olib don beradi boshqa beradi. Men deydi bir nonni ushoqlarini olib kabutarga tashlab berayotgan edim. Bir go'dak bola keldi-da tashlagan nonni olib o'zi yeya boshladi. Men deydi juda ham ichim ezildi ko'rib. Tasavvur qiling yerga otgandi, orib qush to'riniga yeyapti. Surishtirsam deydi o yigit o balanı otası olamdan o'tib ketgan yolg'iz onasi ukalari juda qiyin ahvolda shunday qilib o'zini boqishlikka to'g'ri kelarkan men deydi qalbim erib o balaga qarab qolam men to shu Madinadan ketguncha har kuni shu yerga kelgin men seni har kuni qorningni to'ydiraman deb va'da berdim har kuni kelib men qorningni to'ydirib shu balaga ishqim tushdi keyin birdan o balaga qarab aytdimki deydi xohlaysanmi men seni o'zim bilan birga olib ketaman senga chiroyli kiyim qilib beraman, o'qitaman, ta'lim beraman dedi. Bola, men onamdan so'rashim kerak deb javob berdi. Yur onangni oldiga deb birga bordik dedi. Onasi bemor ekanlar, uyda o'tiribdi ekan dedilar. Otalari yo'q, juda qiyin ahvolda ekan. Mahalliy xabarda aytdim, onalari juda xursand bo'ldi dedi. Qani edi endi shuncha bolasini boqolmayotgan bitta bolasi o'qimishli bo'lib qolsa, ilmli bo'lib qolsa, qorni to'q bo'lsa, baxtli bo'lsa ona uchun katta gap. Rozi bo'ldi deydi. Haliki bolani olib ketishga ko'ndirdim onalarni. Endi kichkina go'dak bola. Tashagan nonni yeydigan darajadagi yoshdagi bola tasavvur qiling qanday bo'lishi mumkin. U bola kelib savol berdi menga deydi. Mani olib ketyapsiz ekan, bu joyda menga yangi kiyimlar olib berasizmi? Ha, yangi kiyimlar olib beraman. O'yinchoqlar-chi, o'yinchoq ham olib beraman. Aytingchi siz olib boradigan joyda o'ynaydigan maydon bormi menga dedi. Ha, o'ynaydigan maydon ham bor. Seni eng baxtli bolalar qatorida qo'limdan kelgancha qarayman deb aytdi. Shundan keyin u bola bir savol berdi dedi. Mana bu ko'k gumbaz, ya'ni Rasulimiz alayhisolatu vasallamning ravzalari bilasizlar, qabrlar tepasi ko'k gumbaz. Mana bu ko'k gumbazli bino u yerda bormi dedi. Yo'q, bola, mana shu yo'q. Shuning uchun men bu yerda turibman-da. Agar boshqa joyda bo'lganda o'sha yerga borardim. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shu yerda edik, shu yerga kelyapman. Degan edim deydi. Haligi bola jim bo'lib turibdi. Kechirasiz, men bora olmayman ekan. Nega? O'yinchoqdan topishim mumkin, ovqatdan topishim mumkin. Lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qabrlarini, yotgan joylarini boshqa joyda topa olmayman. Shuning uchun bora olmayman ekan. Men siqilganda, zerikkanda keladigan joyim shu. Go'dakni gap. Haligi allomi odam yig'lab yozyaptilarki, men shu gapdan keyin o'tirib qoldim, gap topa olmay qoldim bu bolaga. Va yig'ladim dedi. Muhabbat azizlar. Bu shunday qalbni ichidan chiqadigan narsa, bir hissiyot.